Hozir men sizlarga ko'pchilik manzilni topishda qiynalayotgan Jasmina Shop magazinimizni обзор qilib chiqaman. Do'konimizni manzili Ideyani tagida joylashgan. Ketdik. Ko'rishinglarda birinchi magazin bizni do'konimiz bo'ladi. Muslima ayol va qizlarimiz uchun har xil turdagi rangli ro'mollarimizdan bor. Qizlarjonlar, bizda дубайский ro'mollar ham mavjud. Bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Hamma bayramlar uchun har xil turdagi sovg'alarimiz bor. Qizlarjonlar, bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Qizlarjonlar, 14 yanvarga ham sovg'alarimizdan kelgan. Eng qizig'i, mana shunaqa bosh kiyimlarni Jasmina Shop magazinimizdan topasizlar, qizlarjonlar. Qizlarjonlar, bizda mana shunaqa katta assortimentda bijuteriyalarimiz ham bor. Qizlarjonlar, Jasmina Shop magazinimizda assortimentlar juda ham katta. Har kuni ishlaymiz, bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin.